Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü mevzuyumuz Esmaul Ef'al. İsmi fiiller. Ve hunaka alfazun tadullu ala ma'aniyel ef'ali ve la taqbalu alamatiha. Şu oranda şunday lafzlar var ki fe'lning ma'nosiga dalolat qiladi. Lekin fe'lni alomatlarini qabul qilmaydi. Va yuqalu laha asma'ul af'ali. Ularga ismi fe'llar deb nomlanadi ular. Va hiya salasatu anwa'in. Ular 3 turga bo'linadi. اسم فعل ماض كهيهات بمعنى بعودة. برنجس اسم فعل ماضي مثلا هيهات بو بعودة معناس ده يعني ازاق لشده معناس ده دمك هيهات ازاق لشده ديگنه شتان بمعنى افتراق شتان اجراده معناسه ده واسم فعل مضارع اسم فعل مضارع كوي بمعنى اتعجب مثلا وي عجب لن يبمن ديگن معنى ده اوزبك تل ديم وي ديده كينجس Ahin bima'na bu og'riqdan azob chekyapman degani. Ya'ni ah deydi-ku. Shu biror insonni biror joyi og'risa shu ah degan so'z bu ismi fe'li muzori bo'ladi. Hozirgi zamonni ifodalaydi. Wasmu fi'li amrin. Ismi fe'li amr masalan soh bima'na uskut uni ma'nosi jim bo'l ma'nosida va amin bima'na istajib amin degan ismi fe'li amr bu istajib ijobat qil qabul qil degan ma'noda tamrinun mashq عين الأفعال بأنواعها وأسماء الأفعال في هذه العبارات فيلارنا وأنين نولارنا أنقلين واسم فيلارنا أنقلين بو إبارة لاردا أستعيذ بالله أطيع الله وأطيع الرسول وأولي الأمر منكم Allohga itoat qilinglar va rasulga itoat qilinglar va sizlardan ish boshliqlariga itoat qilinglar. Wa qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil validayni ihsana. Qada hukm qildi robbingiz ibodat qilmaslikka faqatgina o'ziga ibodat qilishga hukm qildi, buyurdi. Va ota-onaga yaxshilik qilmoqlikka buyurdi. Imma yablug'anna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Yoki Sening huzuringda keksalik yoshida ulardan bittasi yetadi yoki ikkalasi yetadi. Shunda u ikkalasiga uf demagin. Wala tanharhuma va ularni jerkimagin. Va qul lahuma qawlan karima. Ularga yaxshi so'zlarni ayt. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة
ikkalasiga rahmatdan xorlik qanotlarini pasaytir. Va qur robbir hamhuma kama robbayani sagira. Va aytginki, ular meni yoshligimda rahim qilganlaridek ularga rahim qilgin deb aytgin. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُضُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Rasul sizlarga nimani keltirgan bo'lsa, uni olinglar, nimadan qaytargan bo'lsa, undan qaytinglar. Hayhata hayhata lima tu'adun. Hayhot hayhot, sizlarga va'da qilingan narsa naqadar uzoq. إذا ذكر الصالحون فحيحل بعمر. صالحلار إسلانجان بيتة عمر بلان چقرلاد. حي على الصلاة حي على الفلاح. نمازجة كلينلار نجاتجة كلينلار. ويك تائب Hayo qil, uyal. Estaizu billah. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Sizlarga uff bo'lsin. Ya'ni bizor bo'lib ketyapman sizlardan. Nima uchun Allohdan boshqaga ibodat qilasizlar? Sah anil qabihi. Qabih narsadan tiyil. Ya'ni o'zingni tiy, jim bo'l degani shu ma'noda. Qabih narsadan jim bo'l. Avvid lisanaka qawla sidqi tahza bihi. Tilingni yaxshi so'zga odatlantirgin, u sababli nasibalanasan. Innal lisana lima awwatta mu'tadu. Albatta til nimaga odatlantirsang shunga odatlanadi.